Ushbu videomaterial faqat ko'ngil ochish uchun mo'ljallangan. Biz kimnidir yoki nimanidir haqorat qilmoqchi emasmiz. Man nihoyat qutuldim. Ular shunchaki asabimga tegdi, o'sha kattagina jetilda mana shu chelaklar bo'sh qoldi. Endi esa uyga boramiz, o'tiramiz. Aytgancha uysiz, men senga bittani aytmoqchiman. Ahmoq jetilga buni aytganman. Men o'yinda o'tmoqchiman. Menga yordam berasanmi? Bilmadim qurbaqacha, sen boya meni o'marmoqchi eding. Mayli, harakat qilib ko'raman. O, yaxshi, unda qani ketdik. Voy, bizni qayerga boshlab boryapsan? Bu meni uyim. Oy, men seni uysiz deb o'ylardim-ku. Adashibsan, birodar, men uyim bor. O, men juda ham ko'p sadaqa so'rardim va pul ishlab topib men uy sotib oldim. O, birodar, bu shunchaki telbalik-ku. Bilmadim, xullas, короче, biza o'yinni ochish uchun narsalar kerak bo'ladi. Bilasizlarmi? Ha, to'g'ri bilamiz. Unda ketdik. Yaxshi, qani nimalaring bor? Balkim kerakli narsadir yoki bilmadim. Xullas, hozir men senga aytaman. Qani bu yoqqa kel. Xo'p, yaxshi, qani ko'rsat. Xullas, mana meni sandig'imda bor narsa shu bo'ladi. Yaxshi, tushunarli. Uni ertangi kunni kutamiz. Esa ertangi kunni kutib o'tirib, biz shunchaki kutamiz. Bilmadim qurbaqajon, balkim kutamiz yoki yo'q. Janob, o'sha la'nati qurbaqajon, xullas bu o'yinni o'tadi deb o'ylaysizmi? Yo'q, chunki men bor ekanman, bu o'yinni hech kim o'tolmaydi. Sizlar yaxshilab qo'riqlasangiz, bu portaldan it ham o'tolmaydi. Qani boring, qo'riqlang. Xo'p, sizlarda bitta gapim bor. Tezda oldimga keling. Xo'p, alaja janob. Xullas, nima bo'lgan taqdirda ham meni Ender Dragonim jim o'tirish kerak va jim yaxshigina hayot kechirish kerak. Qani oldimga keling. Men hozir shu taxtimga o'tirib olay, gapim bor edi sizlarda. Xullas, nima bo'lgan taqdirda ham biz bu sivilizatsiyada soliq mavsumi boshlashimizga to'g'ri kelyapti, to'g'rimi? Ha, janob, to'ppa-to'g'ri. Biz o'sha portal qayerdaligini ko'rishimiz kerak. Mana nihoyat tong otdi, yuringlar. Oy, bu nima bo'ldi? Oy, bu nima? Mayli, nima bo'lgan taqdirda ham tezroq tepaga chiqib olib qaraylikchi, qani chiqdingmi? Ha, men chiqdim. Yaxshi, unda qani qasriga qarayman. Men topishga harakat qilib ko'raman. Qani, yo'q, birinchi qavatda hech narsa yo'q. Qani ikkinchi qavat, to'xta, nima bu? U shu yerda ekan, u markazida ekan. Ishonchi komilmi qurbaqajon? Mana bunga sen qara. U hozir qaraymiz, yaxshi. O, rosa ham bor ekan. Men senga nima degandim? O, yaxshi, yaxshi. Qani men ushla, mayli qurbaqajon, endi buni qachon qilamiz bilmadim. Yaxshisi boshqa kunidir. Qo'lingdagi nima bo'ldi? Qani menga tashlachi, xo'sh. Yaxshi, hozir Groxning maxsus shokoladi. Voy, yo'q, buni ko'zimdan yo'qot. Fu, buni qaysidir kun qilamiz. Ha, yaxshi, gaping bo'lsa aytaver. Meni gapim bordi. Xo'p, yaxshi, aytchi. Xo'p, qani qaraymiz. Birozgina qurollar bor. Yo'q, yo'q, qochinglar, qochinglar, Grox qarab turibdi. Oy, nimani kutyapti? Qochdik, qochdik. Yaxshi, yo'q. Qo'y, biza o'yinni o'tishimizga qanday kerakli narsalar bor? Hozir qaraychi sandig'im, xo'sh, balkim qilich yoki kirka, nima? Yo'q, birodar, menda faqat qurollar bor. Ko'rsan, bu haqiqiy telbalik-ku. Xo'p, qurbaqajon, qani biza ketdik. Ketdik, bolalar. Voy, qurbaqajon, men senga bitta narsa aytyapman. Hozirdayoq soliq mavsumi boshlandi. Tezda Groxga shaxtaga borib, Groxga soliq yig'asan. Tushundingmi, qurbaqajon? Yo'q, birodar, xo'p, mayli, ketdik bolalar. Bilasanmi, mayli qo'yaver, qani ketdik. Voy, qaysi joydan boshlasak ekan? Yo'q, buni ishni tezroq, osonroq qilish qiyin emas-ku, to'g'rimi? Ketdik. Yaxshi, kelinglar, buni osonroq qilamiz, yaxshi bo'ladi tashqari. Yo'q, mayli, kelinglar, shunchakigina topamiz-da, Groxga olib borib beramiz. Narsa, bunaqada ko'p vaqt yo'qotamiz, даже bizning kunlarimiz to'xta. Menda zo'r ideya bor. Qani uni oldiga borib. Yo'q, kichkintoy, sen qancha zumradlar yig'ding? Men juda ham ko'p yig'dim. Sizlar buni bilmaysizlar. Ha, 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 bilasan, men seni ideyam bor. Yaxshi, kel, senga bitta narsa aytaman. Qani menga ber, yo'q, buni men Groxga beraman. Qani men senga, ya. Yo, voy bo'la. Mana endi buncha pul bilan xohlagan ishimni qilsam bo'ladi. Qani ketdik endi Groxga, to'xta. Nima edi bu? Pashol, men bekinaman. O, menimcha u to'xtadi. Yo'qol, yo'qol, meni o'rnim, menga zumradlaringni ber. To'g'ri, yo'qol, iflos. Men senga zumradlarimni bermayman, men buni Kroksga beraman. Иди нах, tushundingmi? Meni tutolmaysan, men bilan hazillashma. Og'ayni, bilasanmi, shunchalik jonimga tegdingki, menga tegma. Men zumradlarni yemoqchiman, bor ishlab top. Nega menikiga yopishyapsan? Tur, yo'qol. Men senikini yeyman. Bo'ldi, jonimga tegdi, yo'qol bu yoqdan. Ha, men tutolmaysan, men senga onangni voy jinursin. Men bilan hazillashma deyapman. Yo'q, jinursan, bo'pti kelma. Ha, pashshalar qo'ymay hazillashdim. Voy, jinursan. Yo'q, jinursan, to'xta, bo'ldi, keyin kelishamiz. Ya'ni men bilan hazillashasan. Yo, birodar, bo'ldi. Men keyin sen bilan kelishmoqchiman. Agar sen bizni jamoaga qo'shilsang, men senga o'zimdagi yarmini har doim topganimni beraman. Maylimi? Yaxshi. Men har doim qancha topsam, o'shani yarmini beraman. Men kelishasanmi? Xo'p, yaxshi. Keyin biz o'yinda o'tmoqchimiz. O'shaning uchun bizga qarashyapsan. Yaxshi, bo'pti, mayli, kelishdik. O'tganini bilasan, nima bo'lyapti? Hoy, birodarlar, sizlarga zo'r yangi jamoamizga do'st keldi. Tanishing, kim bu? Men biza hozir bilib olasizlar. Hoy, ismi nima edi? Meni ismim Son. Salom, Sok. Men jamoamizga xush kelibsan. Bunday tarzda ketsak, biz albatta o'yindan o'tamiz. Kelinglar, endi Sonkimiz bor ekan, biz xohlagan ishimizni qilishimiz mumkin. U qirolda o'lmasa ekan, rostdanmi? Ha, o'lmasa ekan. Xullas, mayli, kelinglar. Shu joyda, qadrli obunachilar, bir tomondan stop deb turamiz, mana bu tugmani bosamiz. Xullas, короче, bularni bosib olib, bu kanalga obuna bo'laman. Anilani dublash tavsiya qilaman. Yaxshi videolar. Bu videolar hech qanaqa chiqmaydi. Keyin Anila dublajga ham obuna bo'lish esinglardan chiqmasin. Qo'ng'iroqchani ham bosib ketamiz. Sizlarga tavsiya qilinadi. Eng zo'r kanal, bu rivojini to'xtatmagan eng zo'r kanallardan biri bo'lib tavsiya qilinadi. Bo'lmasa biz yana videomizni davom ettiramiz. Obuna bo'lib qo'ying. Xullas, kelinglar, mayli, tezda bir narsalar qidiraman. Voy, bu sandiqda, voy, Voy, qurbaqajon, o'qishni bilmaysanmi? Bu sandiqda hech kim tegilmasin deb yozilgan. Yo'q, meni tegish niyatim yo'q edi. Hoy, birodar, nima sen mani sandig'imga tegding? Yo'q, teganim yo'q. Mani gapiga shunchaki ishonasanmi? Ovozingni ochsa, sen o'zingni kimman deb o'ylaysan? Hoy, so'r, sen gaplash. Xo'sh, senga nima kerak? Bilasanmi? Seni turqing xunuk ekan, nima deding? G'azabni boshqarish kursidagi bo'lasan. Ba senga ba, iya, nega senga o'q ta'sir qilmayapti? Ha, endi o'lding, ha. Uzr, kechiringlar. U so'l juda ham kuchliligida bu yoqqa uni qamab qo'ydi. Qani, voy, qurbaqajon, tez bu yerdan chiqarib yubor. Ha. Bu gapiga balo kiryapsan degan bo'ladi. To'g'rimi? To'g'ri qilding, qurbaqajon. Yaxshi, endi ketishimiz kerak. Xo'p, yaxshi, yur ketdik, so'r. Voy, birodar, rostdan ham buni hech kim ko'rmaydi deb o'ylaysanmi? Yo'q, albatta hech kim ko'rmaydi. Sen xavotir olma. Hozir esa soliq berish mavsumi boshlangan. O'shancha hozir boshlanib qolmasa, tezroq borsak edi. Bo'ldi, yaxshi. Voy, bu yerda kimdir yordam bersin. Menga kimdir yordam bersin. Yo'q, qani ketdik. Biz hozir shaxtada ishlayman. Nima bu yerda? Menga похуй. Voy, yo'q, menga yordam ber, ortingga qayt. Yo'q, iltimos, menga tegmang. Men sizga hamma zumradlarimni beraman. O, qani ber. To'xta, qayoqqa ketyapsan? Yo'q, menga yana ber. Yaxshi, qurbaqajon hali bu yerdan chiqib olib, katta ketqiman, xo'pmi? Men tayyorman. Xo'sh, bo'ldi janob, biz soliq to'laganlarni o'ldiramiz, to'g'rimi? Ha. Xo'sh, shunday qilib sizlar shuni ishlaysizlar. Xo'p, janob bo'ladi. Endi darvozani oching. Men tayyorman. Xullas, ketdik. Yo, biz endi soliq mavsumi boshlandi. Sekin-sekin yana to'lashyapti. Biz esa shu yerda shunchaki kutib o'tiribmiz, to'g'rimi? Qurbaqajon. Xullas, harakat. Janob, sizga kechiring, menda boshqa pul yo'q, nima? Zaharli kartoshka? Meni o'ldirmoqchiman. Yo'q, janob, bunday deb o'ylamang. Bo'ldi, seni o'ldiraman. Keting, hozir biz shu yerda kutib turibmiz. Hay, janoblar, bilasizlarmi, meni otam soliq to'layapti. U endi toshda Groksdan o'tadi. Ha, to'g'ri, u o'tadi, to'g'rimi? Ha, u albatta o'tadi. Rahmat sizlarga, men endi baxtliman. Voy, yo'q, menimcha u o'ldi. Mana oling, Lord Crocs. O, yo, o'zingizni bossangchi. Rahmat senga, birodar. Sen endi meni sevimli eshitilibsan. Navbat bora-bora qisqarib boryapti. Hay, men bu dev qomat bilan gaplashmoqchiman. Senga nima kerak? Meni xotinimni qaytar. Sen o'sha kuni xotinimni o'g'irlab ketding. Birodar, tushuntirib berishga to'g'ri keladi. Ha. U menikini yaxshi ko'radi, meniki katta. Voy, menga похуй, bori uni biz bilan ikkita bolamiz bor. 20 yildan beri birga yashaymiz, nima nima. Birodar, men hech qanaqa xotiningni bilmayman. Jonimga tegdi, hozir urib o'ldirib qo'yaman. Men sen bilan gaplashyapman. Ha, Crocs, menga bunaqa vaqtlarim yo'q bu ishlarga. Baribir oldi sur nima? Soliqlarni o'zi yetarli-da. Ha, Crocs, bo'ldi, ko'zimda yo'qoting buni. Qani, tezda lavaga tush. Yo'q, men qolamayman. Bo'lmasam seni otib tashlayman. Qap, qap tushaman. Seni otang menga yetarlicha soliq to'lamadi. Qap, qap, qani, qani, sakrayman hozir. Voy xudo, voy. Voy, voy, nima bunaqa tarsiq, voy. Yo, navbat shunchalik qisqarib bordiki, biz ichkariga tezda kirib oldik. Ha, to'g'ri aytasan. Endi qanday qilib tepaga chiqishimizni o'ylashimiz kerak. Hozir menda ideya bor. Voy, завтрак ka nima ekan? Ketdik, qani. Qachon tezroq tepaga chiqib olishimiz kerak. Ha, qani, ketdik. Yaxshi. Voy, xo'p, manimcha bu yerda. Nima bu? Bilmadim. Voy, bu nima? U nima bo'ldi? Bilmadim. Voy, jala qaramaylik. Yaxshi, ketdik. Xo'p, bu nima bo'ldi? Nima, Groksning kuchugi bormi? Kap, kap. Ha, tezroq adashmasam u yerda bo'lsa kerak. Qani, ketdik. Men ketyapman. Yaxshi, iltimos, baqir chaqir qilmay, sekin deyapman sizlarga. Xo'sh, xo'sh. Voy, nima qilyapsan? Tur yo'qol. Mana u shu yerdagi Dezer, qani, ketdik. Bo'ldi, ko'ryapsizlarmi? Xo'p. Ya, qurbaqajon, sen bu yerda nima tezroq yo'qol. Men ular bilan o'zim shug'ullanaman. Qani, ketdik. Ana bu yoqqa kelinglar. Voy, basaga yadagi o'qtasib qo'y. Voy, so'ng bizsiz ketib qolma. Yo'q, yo'q, jirsan. U bizsiz ketib qoldi. Qani, biz ham ketdik. Voy, birodar, nimani olib bu yerda? Oy, jirsan, nima ustimda kulyapsizlarmi? Yo'q, birodar, biz seni ustingizda ko'rmayapmiz. Demak, sizlarni Dezerga borganingizda ushlab qolishgan. Ha, Lord Grox, men sizga nima degandim? Sizlar endi dragonni o'ldiramiz. Mayli, soliqlarni ber. Xo'p, mana janob Grox. Eh, sizlar bir taslim bo'lmaysizlar-da. Yaxshisi, mayli, do'stlaringni ham chaqir. Do'stlar, Groxga soliqlarni bering. Mana Lord Grox. To'xtang, menga shunday tuyulyaptimi yoki rostdan ham so'nggi ko'rishmadimi? Hop, qani, ketdik. Xo'p, birodarlar, sizlar bilan kelgan o'sha devqomat qayerda? Menimcha, uni o'ldirishdi. Yaxshi, aldama deydigan umiddaman. Voy, jirorsan. Senda qanday variantlar bor? Bilmadim, qurbaqajon, bilmadim. Chunki biza o'sha boplab qo'ydik, bilib qolishdi. Ha, to'g'ri, запал bo'ldik-da. Qurbaqajon, balki bunda maslahat so'rasa. Yo'q, yo'q. Maslahatda keyin so'rarman. Ha, mayli. Mayli, balki boshqa safar albatta Dezerga boramiz. Tushunarlimi? Xo'p, ungacha esa ozgina sabr qilib, Groxning ishonchiga kirib olamiz. Ungacha u o'yinlar o'ynab turadi. Ha, mayli. Videoni davomi chiqishini xohlasanglar, like bosib obuna bo'lib qo'ying.